ait kençik için mi işki kemadi? Voy keçi yerimden rasa kalte yegan bor. Voy nimaga? To'rt yoshli qizcham shkafdagi kiyimlarni titishirasi yaxshi ko'radi. Hadeb tutab yurishdan bezor bo'lib qizimni qo'rqitdim. Agar yana bir marta shkafni ochsang ichidan yomon amaki chiqib seni o'g'irlab ketadi degandim. Kun bo'yi shkafga yaqinlashmadi qizim. Kechki payt erim ishdan kelganda qizim, "Oyana, shkafni ichidagi yomon amaki chiqib ketdimi?" deb qolsa bo'ladimi? Erimga to'y tushuntirgunimcha postagimni qoqdi. Voy! Zilolman tomib ketib qolyapti shekilli. Nimaga tinchlaymi? Kecha uyimizda chiroq o'chib qoluvdi degan. Telefonimni fanarni yoqib olib, telefonimni qidirib yuribman. Yo'g'e, qayerda ekan topdingmi shuni? Hazillashdim. Sani bu ishing xolva. Men kecha adashib kir kiyimlarimni muzlatishga solibman. Ba'zida o'zimni ahmoq o'xshataman. Hech qisi yo'q. Men har doim shuna qilaman. Sen ham kiyimlaringni muzlatishga solasanmi? Yo'g'e, sen ahmoq o'xshataman. Ataylab asabimga tegyapsan.